Gürkim kel yaptı. Ben de yardım veriyle. Benim ortaları buraya yürüyün. Bu endigina 9 yoshni qarshilagan Kubro Muhammad Qodirovaning ich-ichidan otilib chiqqan najot iltijosi. 2010-yilning 19-mayida o'sha paytda endigina 4 yoshga to'lgan Kubrolarning uyi yaqinida joylashgan Jalolobod viloyati Suzoq tumani ichki ishlar bo'limida otishma sodir bo'ladi. Hovlida o'ynab yurgan Kubro otishmadan qo'rqib, uy ichiga kirib ulgurmay, daydi o'q kelib tegdi. Bu kızga o'sha ona ROVD tomonidan otilgan soat 6'larda bu kız ko'chada o'ynayotgan yerida kelib tegadi o'q. O'q ko'kragini tagidan tegib orqa pozvonochnikka i jigarni yarib o'tib ketganda pozvonochnikni yarmidan o'tib i jigarni orqadan chiqib ketgan o'q. Deb eslaydi Kubroning onasi Malohatxon. 4 yoshli qizaloqning ichki ishlar bo'limida yuz bergan otishmadan og'ir jarohatlangani o'sha paytda matbuotda katta shov-shuv bo'lgan edi. Buning oqibatida o'shanda davlat rahbari bo'lib turgan Ro'za Tunbayeva Kubroni Bishkekka olib keltirib, birinchi murakkab operatsiyadan o'tkazgan. Shundan so'ng davlat hisobidan Moskvaga davolanishga jo'natgan edi. O'shanda sobiq prezident matbuotga Kubro to' oyoqqa turib olguniga qadar barcha davolash amaliyotlari hukumat tomonidan to'lanishi aytgan. Biroq Ro'za Tunbayeva hokimiyatni topshirgach, bu va'dalar unutildi. Qizim esa birinchi guruh nogironi bo'lib qoldi, deydi Malohatxon. Ammo Ro'za Tunbayeva ko'p yordam berdi. Hozirgi kunda yo'q, hech qayerdan yordam olmayapmiz biz. O'sha Ro'za Tunbayeva aytgan bu qiz o'sha pasiyani qayerda bo'lsa, operatsiyalari, lecheniyalari bekor bo'ladi, deb o'shunday deganda, qayerga borsak biz yo'q, nima olmayapmiz, atvetini olmayapmiz. Hozirgi kunda og'riyapti menim, bochkalarim og'riyapti deb dotdiyapti. Meni oborgani hozir mablag'im ham yo'q, boshqam ham yo'q. Obor olmay hozir uyda, hozir maktabdan olib chiqdim ertalab, bugun kolyaskaga to'ydiram. Men Atambayevga shunchalik zayavleniya yozdirdim. Ha, o'sha zayavleniyamga ham qaramayapti bu Atambayev. Menga javob kelmayapti. Hattoki o'zimizni Jalolobod oblastining gubernatoriga men u hokimiyatga borib men xat yozdirganman. O'shundan ham gubernatordan ham nima ответ kelmayapti menga. Mana bir yildan o'tyapti. Uning aytishicha, 4 yildan beri nogironlar aravachasiga muhlanib qolgan Kubro oyoqqa turib olish uchun yana bir operatsiyaga muhtoj. Hozir endi Moskvada orqasiga bir temir ulatib keldi. Hozir Allohga shukr tikki bo'lib o'tiradi. Lekin oyoqlari ishlamaydi. Operatsiyaga muhtoj, nerv tomirlarini ulaymiz deb aytishdi. Moskva bizni jo'natib yubordi. Buni dedi Germaniya qiladi faqat deb aytishdi. Kubro ayni paytda 3000 so'm, ya'ni 70 dollar atrofida nafaqa puli olar ekan. Bu pul esa onasi Malohatxonning aytishicha, qizi doimo muhtoj bo'ladigan 2 blok pampers sotib olishga yetadi xolos. Kubro Muhammad Qodirovaning taqdiridan xabar topgan Bishkekdagi etnik o'zbeklarga yordam ko'rsatuvchi Unity nodavlat jamg'armasi ayni paytda qizaloqqa yordam ko'rsatish uchun пул топлаш jarayonini boshladi. Наше общественное объединение Unity организовалось уже 3 года назад. Bizning tashkilotimiz ochilganiga 3 yil bo'ldi. Shu davr mobaynida O'sh va Jalolobaddagi ko'plab etnik o'zbeklarga yordam ko'rsatdik. O'tgan yili ko'rsatilgan insonparvarlik yordamimiz 5000 dollarni tashkil etdi. Biroq bizning tashkilotimiz katta mablag' talab qiladigan operatsiyalarga moliyaviy yordam ko'rsatish imkoniyatlariga ega emas. Shuning uchun biz barcha hamyurtlarimizni, barcha millatdoshlarimizni, jahonga sochilgan o'zbeklarimizni Suzoqdagi 9 yoshli qizaloq Kubroning taqdiriga bee'tibor bo'lmaslik chaqiramiz, deydi Unity tashkiloti rahbari Ravshanbek Yo'ldoshev. Kubro Muhammad Qodirovaga davolanish uchun ko'mak ko'rsatmoqchi bo'lgan har bir odam o'z mablag'ini Unity tashkilotining bankdagi hisobiga o'tkazishi mumkin. Tashkilot rahbari Ravshanbek Yo'ldoshev Kubroni davolash uchun to'plangan pullarning har bir tiyini uchun Ozodlik radiosi orqali tinglovchilarga hisobot berishga tayyor ekanini va mana shunday majburiyatni o'z zimmasiga olishini bildirdi. Kubro Muhammad Qodirovaga yordam ko'rsatmoqchi bo'lganlar hisob raqamini Ozodlikning internetdagi saytidan topishlari mumkin. Ayni paytda Kubro Muhammad Qodirova o'ziga yordam ko'rsatgan barcha insonlarga rahmat aytishini va kelajakda shifokor bo'lmoqchi ekanini bildirdi. Kelajakda doktor bo'laman. Shu hamma yordam beraman, deydi 9 yoshli Kubro. Elmurod, Ozodlik radiosi. Bishkek Radio.